Yo'lga chiqqan haydovchi borki, u eng avvalo boshqa harakat qatnashchilari oldidagi mas'uliyatni his etishi, qoidalarga qat'iy amal qilishi zarur. Bu mas'uliyat hissi yo'lovchi tashuvchi transport vositalarini boshqaradigan haydovchilarda 10 karra yuqori bo'lmog'i shart. Chunki ular avtobus, mikroavtobus, avtomashina salonida o'zlari olib ketayotgan yo'lovchilar hayotiga mas'ul hisoblanishadi. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari hududlarda aynan yo'lovchi tashuvchi transport vositalari haydovchilarining yo'l harakati qoidalariga qay tarzda amal qilayotganliklarini o'rganib chiqib, profilaktik tadbirlar tashkil etishdi. Avtobuslarni noqonuniy tarzda qayta jihozlash yo'lovchilar hayotiga, sog'lig'iga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Ya'ni ortiqcha o'rnatilgan o'rindiqlar, gaz uskunalarini tegishli ruxsatnomasiz, o'rnatish kabilar shular jumlasidandir. Yo'l patrul xizmat xodimlari amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar haqida haydovchilarga tavsiyalar berishdi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bugungi kunda yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida tizimli o'rganishlar amalga oshmoqda. Shu jumladan xodimlar tomonidan yo'l harakati qoida buzilishlari borasida bir qator reyd o'rganishlari amalga oshib, qoida buzar haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy ta'sir choralari ko'rilmoqda. Bizning asosiy maqsadimiz haydovchi yo'q fuqarolarni jarimaga tortish emas, aksincha ularni bu yo'ldan qaytarib, huquqbuzarliklar profilaktikasiga qarshi kurashishdan iborat ekanligi barchamiz uchun muhim ekanligini eslatib o'tmoqchiman.